Borsam, mo'ltillab qarab o'tiribdi. Yo'q, de. ey. Ko'rdingizmi? Nimasini aytasan? Badriddin! Ey! Buyoqqa kel. Yemaysanmi? Hozir boraman. Bo'la qol. Tasavvur qilsanlarmi? Ey, jim turlaring adam. Ey, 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 jim tur. Alo, assalomu alaykum ada. O'rtog'im mehmon qilyotdi, hozir boraman. Xo'p bo'ladi. Ha, o'rtoq, tinchlikmi? Kun ham kech bo'lib qoldi. Bora qolay, adam chaqiryaptilar. O'rtoq, men ham keta qolaman. Ertaga onamni doktorga olib chiqishim kerak. Ketamizmi bolalar? Men ham keta qolaman unda. Ketdi, keta qolaylik. Yaxshi o'tir. Bo'pti, o'rtoq. O'rtoq, rahmat. Mayli, rahmat. Bo'pti o'rtoq, yaxshi qol. Xo'p. Baraka topsin, zo'r o'tirdik, o'rtoq. Yur. O'rtoq. Bola ham ketishdi. Men ham bora qolay. To'xta. Men bilan ozgina o'tir. Soat 1 bo'ldi, o'rtoq. Ertalab ishga boradigan odamman men ham. Ozgina gaplash, iltimos. Agar meni ham mana shunaqa uyim, mashinam, pulim bo'lganida san bilan ertalabgacha gaplashib o'tirardim. Bilasan-u, turgan uyim arenda. Bir kun ishga bormasam oilam och qoladi. Iye. Kimga gapiryapman? Sanga gapiryapmanmi? Sanda unaqa g'am yo'q, o'rtoq. Hamma narsang bor. To'g'risini ayt. Menga havasing keladi? Havas qilaman. Uyimgacha. Shunda uyga havas qilmay bo'ladimi? Shular. Iye. Nima bu? Uyimni kaliti. Ay. Endi oshirib yubording. Bunaqasi faqat kinolarda bo'ladi. O'sha kaltingni. Erkak so'zim. Hazildan tashqari. Beraman. Faqat bitta shartim bor. Xo'p, qanaqa shart ekan? Ota-onangni menga ber. Almashasanmi? Ko'rdingmi? Bermaysan. Sen bo'lsa menga havas qilib o'tiribsan. Mani na otam bor, na onam bor. Hamma mani boy, hamma narsasi bor deb o'ylaydi. Bir pul. Bu uy, bu mashina ota-onam bo'lmasa, menga qizig'i yo'q o'rtoq. Ota-ona mehriga zorman. Endi savolimga javob ber. Haqiqiy boy aslida kim?